Стоп, стоп. Bolalar, obunachilar, video boshlanishdan oldin videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Chunki bizlar birga bo'lishimiz kerak. Videoga like bosib, obuna bo'lsangiz katta rahmat. Так, narsalarni taxlab bo'ldim. Endi qirolning oldiga borib so'rashim kerak. Salom, житель, qirol bormi? Ha, bor. Salom, janob qirol. Va alaykum. Nima kerak? Men yangi uyga ko'chmoqchi edim. Ko'chaveraymi? Ha, ko'chaver. Men sen o'tirasanmi? Mayli. Qochishdi. Voy, boshimni urib oldim. Hozir tezda endi men yangi uyimga ko'chaman. Narsalarni olaman. Buni olaman, bularni hamma narsamni olaman. Buni ham olishim kerak. Oyoq kiyim olaman. Yo'q, bundan buni olaman, bo'ldi. Hey, o'tmoqlar. Sizlar bilan men tarangan Firuzboy, do'stlar. Firuzboy kanaliga xush kelibsizlar. Bugun men yangi uyga ko'chmoqdaman, do'stlar. Bilasiz, o'tgan qismda men bu yoqda ishlardim, hozir ham ishlayman va men yangi uyga ko'chmoqchiman va bu yoqqa juda ham katta o'zgarishlar bo'lib ketdi. Hozir birin-ketin ko'rsataman. Так, o'tgan qismdagi mana shu qasr faqat tashqarilar o'zgargan. Do'stlar, mana bu yoq o'zi ketdi, bu yoqdan ko'chganda bular golemlar, boshini qo'ysangiz bo'ldi, golemga aylanishadi va mana unda nima, buni o'zini nimaligini o'zim ham tushunmayman. Mana bu yoqda bunday joy bor, masalan, birov kirsa yoki yomon odam kirsa qarash mumkin, hujum qilish uchun, komanda osish uchun joy. Va mana unda narsa qo'yishdi va bu yoqni hammasi tekislashdi. Bu yoqda bordi, keyin bu beklashdi. Bu yoq himoyali deb bilmayman, bu yoq himoyasiz. Chunki bu yoq farqi yo'q, nima deganda bu yoqda golem bor, kelganlarni shartta urib, abjag'ini chiqarib tashlaydi. Mana shu yerda yuribdi golem. Golem qani edi endi? Bor dey yuribdi mana shu yerda. Bu yoqqa chiqamiz va bu yoq nima desangiz, mana qishloqni ko'rib, dushmanlar kelib kelsa ko'rish uchun bir nima, o'zim ham tushunmayman. Shunday qilish uchun, do'stlar, shunday qilish uchun joy bor. Kamonchilar uchun joy deb bu, do'stlar. Hozir pastga tushamiz va buni kiyim kiyib olayotgancha bu yoqni ko'rdingiz va bu yoqda bu yoqni ko'rsatay. Mana bu yoqni ko'rsataman sizlarga. Va mana bu yoqda mana joy bor. Bu yoqda mana qaranglar. Mana bu yoqda mana unda nima, bu yoqda narsalarni sotishadi, kiyim sotishadi, kiyimlarni sehrlashadi va bu yoqqa bu yoq olib kelib qo'yib, mana shunday qilib bu yoq javon deydi. Javon bu yoq va sizlarga yana mana bu yoqni ko'rsatmabman, hozir ko'rsatib yuboraman. Mana bu yoqda kirsam ham bo'ladi-ku. Mana shu yoq. Bu yoq просто qurib qo'yishibdi, gullar bor va bu yoqda mana bu yoqqa qatorga, bu yoqda ham nima bor? Ha, bu yoq nima, elektr stansiya desa ham bo'ladi. Va bu ikkisi mana bu nimaniki? Qasrniki. Mana buni yoqdim. Ana endi kichkina shaharchalardagi uydagilar to'q ta'minlaydi. Mana shu yoqqa qo'ydim. Boya 3-4 soat oldin o'chirgandim. 1-2 nima to'g'irlash kerak edi, shuning uchun yoqib yubordik yana. Va bu yoqqa kelsak, mana bu yoqqa kelamiz. Mana shunday joy. Men hozir yangi uyga ko'chyapman, yangi uyimni ko'rsataman. Bu yoqda bu yoqqa kiraverish bu yoq kuni bo'yi ochib turadi. Agar dushmanlar kelmoqchi bo'lsa yoki kechqurun tushganda bu yoqni yopaman shaxsan o'zim. Va mana bu yoqqa o'tamiz. Va mana bu yoqda men, mana unda men uyim, mana unda do'kon bor. Bu yoqda aslahalar sotishadi, ta'mirlashadi, tuzatishadi, bu yoqda sotishadi. Mana aslahalar, bu do'konchi boy. Va mening yangi ko'chmoqchi bo'lgan uyim bu yoqda va sizlarga bundan oldin yana bitta narsani ko'rsataman. Va do'stlar, mana bu yoq nima, bu yoqqa nima soladilar? Musulxona, bu yoqda nima bor? Yo, bu yoqda nima? Bu yoqda мусор xona, mana shunday мусор ni olib ketish uchun bu yoq to'q qolsa, keyin bu yoq, keyin bu yoq to'lsa, uni ichidagi bu yoqqa solishadi, olib ketishadi. Shunday. Men o'zimni uyimga ko'rsataman. Mening uyim mana. Jiddan meni uyimni nima qilyapsan, kech. Uyni qoch, qoch, yo'qol, yo'qol. Qoch, yo'qol uyingga. Yo'qol deyapman men senga, yo'qol. Yo'qolasanmi, yo'qmi? Bo'ldi. Va o do'stlar. Ana. Mana shu mexanizm yoqadi menga. Va hozir bu yoqqa qo'yamiz. Hop, bo'ldi. Telefon olamiz. Va hozir bir telefon kirgandi. O'chiramiz. Ammo ochib turamiz, bo'lib hech kim kira olmaydi. Buni bu yoqni bekitib qo'yibman. O'zim bekitgandim, ochib turgandi. Nima desangiz, bu yoqda orqasida mexanizm bor. Shuning uchun mana yoqib o'tirgandi. Jiddan yonmaysanmi, uyimga kirgan, yo'qol. Yo'qol deyapman men senga, hozir do'st turing. Bo'ldi do'stlar. Nima qilganmiz tushundingizlar. Va menga boya bir hay bu hech yo'q. Kecha jiti telefon qilgandi. Alo jiti, qalaysan? Nima qilganing? Nima? Mayli, mayli, okey. Do'stlar, bu yoq ta'mirlamagan bu qishloqni endi keyingi hafta ta'mirlashadi. Yo'llarni asfalt qilishadi to'g'risi. Jitel nima qishloqda bir yomon jitel paydo bo'libdi. Shunga chaqiryapti meni. Yomon jitel paydo bo'ldi. Shu yoqqa kel deb. Bu yoqda almos bor. Nima qilib turibdi, men tushunmadim. Bu yoqda nima bor? Okey, ketamiz bu yoqdan va hozir kechqurun tushyapti qaqrash. Borib nimani yopishimiz kerak, ketdim. Nima edi? Ishni yopishimiz kerak. Yo, ha, yo, ha, bo'ldi, tushundim do'stlar. Men bugun qilolmayman, ertaga uxlab turib qilaman, chunki bu holat chiqib ketmaydimi bular. Bo'ldi, 7 kilo bor. Bo'ldi, yopdik. Chunki do'stlar nima bo'ladi? Bu yoshib turozim. Nima desam bo'ladi? Kechqurun chiqish mumkin emas umuman hech kimga. Mumkin emas. Va menga ovqat Jitel yo'qol. Men olib olaman. Mana shu o'tirib. Sen uraman hozir, ketmasang borku, asabimni deb ashi deyapsan sen. Короче, yo'qol. Bo'ldi. His qildim. Endi bo'lsa tong otgandan keyin video yoqaman. Shungacha xayrli tun. Bo'ldi. Voy. Voy. Turdim do'stlar. Hozir tezda Nusa aytganimdek yomon kiribdi va shuni o'ldirishimiz kerak emas. Kerak emas. Bizlar okey, let's go deb ketamiz endi. Zombilar ishyapti. Shuning uchun ham zombilar kirmasligi uchun kechqurun. Zombilar spawn bo'ladi shuning uchun. Hop. Qoch, let's go play. Let's go rasmni qo'yibdiman. Okey, tashlabdi. Hozir. Qani ekan endi u shit. Xo'p. Qo'y, qo'y, qo'y. Salom, shitlar, qalaysizlar? Aytgandim-ku do'stlar. Mana mexanizm. Buni ochmoqman. Do'stlar, hozir o'ldirishimiz kerak do'stlar. Qo'y, qo'y, qo'y. Hozir yo'q o'tamiz. Qoch, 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 qoch. Qo'y, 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 qoch, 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 qo'y, qoch. Voy, do'stlar. Voy, voy. Bu men hech kim ko'rmasin, yo'qot. Men hech kim ko'rmadi, bo'ldi. Uf. Endi quroldan aniq ketishdaman. Tak, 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 tak. Meni qurol bosh o'ldiradi. Endi bu yoqqa kelsin. Do'stlar, o'ldirdim. Qochamiz, o'ldirdim emas, shuni ko'tardim. Endi o'zini qishlog'ida paydo bo'ladi. U bizani qishloqda yashamaydi, shuning uchun o'zini qishlog'ida paydo bo'ladi. Menga nima? Menga aytishdi. Men o'ldirding desa, menga paha. What the heck? What the heck? Qayerdan kiraman endi bu yoqqa? Sizni ham kira olmay turibdi menimcha. What the heck? Eshitamasman. 2,000 years Bir safar later. Hech kishi yo'q menim. Cha, hop. Voy. Ana, keyin buni olib tashlaymiz. Endi bu yoqni tagini olib tashlaymiz bo'ldi. Keyin buni bo'ldi desa, bo'ldi. Men hech nima qilganim yo'q, meni aybim yo'q. Ochdim, men ishimni qildim, bo'ldi. Endi uyga borib yotaman, короче. Yotmayman. Короче, qiladigan ishlarim to'lib qolibdi meni. Qo'ymang narsalarni. Короче, qo'yamiz uni. Telefon tursin. Yetiladigan shans yo'q. Ular kerak bo'lsa meni ham o'g'irlab ketishadi. Qochay, yigit. Senga nima bor mening yonimga? Qochdim endi men. Yo'qoldim bu yoqni. Surdim. Yo'qolay. Так, bo'ldi, o o'chdilar. O, meni polishcham o'smabdi-ku. Menga hey. Qornim ochdi meni mana. Как раз shu yoqqa ketib turgan ekanman, qornim ochdi. Va daraxt ham olib kelishim kerak. Kartoshka pishirishim kerak. Kartoshka pishirib yeb qo'yay men ham. Quruq olmay yeyveraman. Non ham yeyman. Nimaga men daraxt chopishim kerak desangiz, shu menga bir savol keldi. Men o'zi voy jallod! Bir nima qilmabman. Endi meni toshni haydamasa bo'lgani. Tong bilan kassaga bormabman. Odamlar kelib kutib meni qarg'ab o'tishgan deya. Qarg'ab qochay. Qornim ham ochdi, mana yugurolmayapman. Uyimda mana shunday bug'doy non tayyorlab yevorib ketaman короче. Ikkita non yeyishsa kerak. Hop hop bo'ldi. Hozir mana shu achchig'ini chiqaraman. Mana shu. Yo'qolasanmi yo'qmi? Qoch, свет ni o'chiray. Qochdi yo'qmi ne? Qochdi yo'qmi ne? Yo'qola, yo'qol, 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 yo'qol. O'lasanmi? Men yo'qman. Acharpa deb o'l. To'ymadi shunga. Okay, let's go. Endi qarab o'tishganda endi qochdim men bu yoqda. Короче, nima deyapman? Kassaga ketamiz, короче, kassa. Bo'ldi, menga hey. Bo'ldi, yo'qol. Qo'lim meni qarg'ashgani yo'qmi? Okey, hali hech kim kelmabdi-yu. Bizda odam keladi. Mana boshqa gap, mana unda oltin olmalar bor. Ye. Mana yeb yuboramiz. Qolganini uyga olib ketaman, kiysamga solib urib yuboramiz. O'tiraman man shu yoqda odam kelguncha. Ha, bu odam kelmaydi, ketaver. Okay, let's go. Aytmasam shunday ertaroq. Men ketdim, boshqa odam olib qo'y deb kelay. Hi hi. Ay, seni qirol chaqiryapti. Okay. Okay, nima deyapsiz? Qishloqni suvda ichib qo'y. Men yana ustalar keldi. Okay, let's go, yo'qol. Ana lekin qishloqdagilar qarg'ashmasa bo'lgandi. Bu yoqda hech nima qo'ygan yo'q. Bu yoqqa nima keldim? Shu uyimga ulgan qo'yanman, lekin kichkina bu yoq. Ana bu yoq ham kichkina-yu, lekin bunga qaraganda u katta, unda deyapman, nima yo'qmi? Katta ham qulay. Bo'ldi. Bularni cho'ntakka solamiz. Bo'ldi, uramiz, qochamiz, yo'qoldim. Nima degandi? Ha, bo'ldi. O'chirib ketaylik endi qishloqnikini. Bo'ldi. O'sha. O'ldi, ketdim men, короче. Meni aybim yo'q. Op. Endi yo'qolamiz. Qishloqqa ko'rsamkan yo'q. U chang ko'chalarda nima qilaman men? O'zimning top toza uyim bor. Ko'chalarim bor, u yoqda.